Chunki prokuror nomi mag'rur jaranglar. Yoki militsiyani ayting. Shuna darvozani ochib kirib kelsin. Butun oila a'zolari qo'rqib qoladi. Shu paytgacha u davom etib kelyapti. Uni to'xtatganimiz yo'q tizimda. Avval meni farzandlarimni moddiy ta'minotini davlat ta'minlab qo'ysin. Tepadagi haligi Qo'shtunoq ichki xo'jaligiga quloq solsinmi? O'qituvchi hurmat yo'qligi bilimga hurmatni yo'qligi degani. O'zini bolalik paytidagi psixotravmasini alamini olish maqsadida hokim degan hukm deganida hokim bo'ladida prokurorga intiyomaydi. Hukumat rahbari voz kechamiz deyapti, lekin ijro hokimiyatidagilar undan hali voz kechgan yo'q. Nimagaki bular Mirzo Ulug'bek shoh bo'lgan-u faqat ilm haqida gapirgan. Chunki u ko'rgan zahmat chekkan otasini yoki onasini. Yo'q dedi. Uni fikri chalg'imasligi uchun ko'zi doimo to'lib turishi kerak dedi. Boshlang'ich sinfga borsa ham mayli. Shu qana kimlar o'tiribdi mana haligi boshqaruv tizimida? Ularning psixologiyasini tushuntirib bera olasizmi? Nimaga ular shunaqa qo'rqmas bo'lib ulg'ayyapti? Ro'parasida 3 ga o'qigan pora bilan ishga joylashgan prokuror o'tiradi. Pora bilan ishga joylashgan hokim o'tiradi. Pora bilan ishga joylashgan militsiya boshlig'i o'tiradida, yaxshi baho o'qiganlar ilm kuchaygan sayin bilasizmi, sokinlik rivojlanib boradi. Senat bilan parlament uxlab yotsa, Z avlod ishlab boshlaydi. Hurmatli senatorlar, hurmatli parlament, ishlanglar.